Azizlar, bundan 5-10 yil oldin yozilgan she'rimni o'qib bermoqchiman. Bu aslida "Qur'onimni tarjima qiling" deb yozilgan. Man kechagida buni internetga qo'yishda "Muhammadni tarjima qiling" deb o'zgartirib, "Muhammadni tarjima qiling" deb o'qidim. Bunga hamma ham tushunavermasligi mumkin deb, asliga qaytarib, "Qur'onimni tarjima qiling" deb o'qib berishni lozim topdim. Qur'onimni tarjima qiling, o'z so'zim o'z ona tilimga, men ham axir tushunib yetay bobom sajda qilgan ilmga. Qur'onimni tarjima qiling, men chanqoqman o'sha ilmga, o'rganishga majburman axir nur taratgan ming yil yo'limga. Har bir inson tushunib yetsin Olloh bergan duolar sirin, har bir inson sevadi axir ilm bergan ustozin, pirin. Ilm olish gunohmas, evoh, ilm bilan yechilar har chog'. Iltimosim, yerda qoldirma, yaqinroq kel, madad ber, Olloh. Tong sahardan qiblada ko'zim, adolatga Allohimga nido har so'zim. Huzuriga borishdan oldin suhbatidan quvonsin so'zim. Muhammadni tarjima qiling, yuzin ochsin qizim, nabiram, bilmay o'zin qurbon qilganni qabul qilmas ekan qabr ham. Bundan 15 yil oldin, 10-15 yil oldin o'zini qurbon qilish xotin qizlar orasida ko'p yuz berib boshladi. Bu qishloqlarda ayniqsa hayot og'irligidanmi yoki boshqa sabablardanmi, dining noto'g'ri talqin qilinishidanmi, shu narsalar sababmikim, shu narsalar avj oldi. O'sha paytlar bu she'r tug'ilib, har xil qilib yozilgan edi. O'shalarni jamlab jamlab 5-10 yilda yuzaga keladigan she'rlar bo'ladi. Shunaqa yozganlarimdan bittasi, bitta she'r deb qabul qilasiz. O'sha paytlarda internetda chet eldan, Suriyalardan odamlarni olib chiqib, sochidan ushlab, bo'yniga pichoq tortayotganlarni, boshqalarni internetga chiqarib, xudoning istagi shu deb, xudoni nomini yomonlab, shunday narsalar yuz berardiki, bu juda dahshatli edi. O'sha paytlarda o'zimizda ham portlashlar sodir bo'ldi, boshqa bo'ldi, diniy tashkilotlar yuzaga keldi. Yoshlari "Shahidlikka borasiz, xudo yo'liga joningizni berasiz" deb targ'ibot qilib, yoshlarni chet elga sotib yuborish ishlari. Yoshlar lo'q, ko'nadi, tushunmaydi, xudo yo'liga ketyapman ekan deb, shahid bo'lsam xudo yo'liga ekan deb, o'zini qurbon qilib, qanchadan qancha yoshlarimiz ketdi. Mana farzandim Otabegim ham shunaqalarga qo'shilib, o'shalarga aldanib ketdi. Oradan 3-4 yil, 21, 22-yilda shahid bo'ldi, "O'g'lingiz shahid bo'ldi" deb xabar keldi. Shu narsalari tanamda o'sha ketganidan borib masjid bormadi, yangi buva bormadi, borib yalinib yolvorib, "Meni olsang ol, meni jonimni ol, u farzandimni qaytar" deb nidolar qildim, nidolar qildim. Afsus, afsus, hammasi afsus bilan tugadi. Xudosizlar odam so'yasiz, nafs yo'lida yonib kuyasiz, so'ng musulmon ishi deb tag'in musulmonga ayib qo'yasiz. Qur'onimning xor dushmanlari, shahidlikka da'vat qilasiz, farzandlarning jonini tikib, o'z joningiz asrab yurasiz. Qur'onimda yozib qo'ygan-ku, odam so'yish eng oliy gunoh, odam so'ygan o'zi odam emas, odam so'ygan dinsiz past maraz. She'ri chizgan suratni ko'rib sig'may ketdim joni tanimga. Farangilar, ehtiyot bo'ling, hasad qilmang mening dinimga, yo'qsa bobom temir sobutin kiyib olgum yana egnimga. Sizni hurmat qilganimday men, siz ham qarang mening ko'nglimga. Muhammadku do'stlik elchisi. Adolat va tenglik sovchisi, din dunyoda durdona o'git, bilib o'qing, chaynamang chovut. Muhammadni tarjima qiling 101 tilga, 1001 iqlimga, bilib qo'ysa bilmaganlar ham sajda qilar mening dinimga. 17-yil orqa ko'chirgan ekanman. O'sha she'ri jurnalining o'sha matbuot xonasini avtomatdan o'qqa tushdi. Ish qilib o'sha jurnaldan ham o'sha shu narsa uchun ham o'ch olishdi. Ish qilib nimalar bo'lmadi, nimalar bo'lmadi bu dunyoda, butun dunyoda, Suriyada, boshqa joylarda.